Men xizmatni qilish kerak ekan. Seni xizmatingni qilsin. Ertalabdan kechgacha ishlar qilish kerak-ku. Qo'ysin-chi unaqa do'da. Oy, reklamaga bitta mebel gaplashgan edim. O'shani endi qaysi xonaga tushirib, qayerga uylanaman o'zi? O'shani Sen nima shu uylanmoqchimisan? qayerga uylanaman boshqa? Men niyat qo'ygan edim, o'zim ko'pchilikning ichiga tushganim uchun, xijolatchilikli bo'lganim uchun alohida dom olib, ishlayotgan pulingga alohida dom olib, o'sha yerda yashaysan deb o'yladim. Bitta o'g'ilman-ku. Xizmatingizni qilmaydimi kelin? Men xizmatni qilish kerak ekan. Seni xizmatingni qilsin, seni baxtli qilsin. Hali urf odatlar ertalab soat 4da turib, spir, sidir, keyin hammaga kelin salom qilib chiqish kerak. Ertalabdan kechgacha ishlar qilish kerak-ku. Qo'ysin-chi unaqa do'dam zamonda qolib ketgan urf odatlardan. Hop, mana uylandim deylik domga. Bir keldan keyin xudo xolasa farzandli bo'lishim bor. Nevara katta qilmaysizmi? Nima deganing bu? Tug'ilishi bilan olib kelib berasan, kechqurun olib ketaverasan. Mag'zi bizaniki bo'ladi. Bo'lmasa men uy harakatini qilaman. Bo'ldi. Ko'rasizlar o'rtoqlar, olalama shunaqa chiroyli mehr bilan pul topishga motivatsiya berib qo'yishadi. Dom olish kerak endi.